Eng asosiy bo'lgan sharmanda, ya'ni qulchilikni yo'q qilish. Qora tanlilar jarimizga tegdi. Mana shu yerdagi gapirgan gaplardan keyin otib ketishgan, o'ldirishgan sharmandalarcha. Ma'lumdimki, bu yerda aniq o'zbek vatandoshlarimiz yo'q, qadrli do'stlar. Otabeladan hech qachon yomon odam chiqmagan. Yo'q narsani deb 5 milliondan ortiq odam o'lib ketgan, ularni qirib tashlashgan. Agarda Avram Linkolnni hozirda Amerika Qo'shma Shtatlariga prezident sifatida saylab ko'rishsa, u saylovlarni yutarmikan yoki yo'qmi? Ba'zida amerikaliklarning o'rtasida har xil bir so'rovlar o'tkaziladi. Nima deb o'ylaysiz? Eng zo'r shu 45 ta prezident ichida qaysinisi eng zo'r va hozirgi kunda qaysi biri yetishmayapti degan savolga ko'pchilik 90% aynan Avram Linkolnni aytishadi. Aynan Avram Linkolnning eng asosiy maqsadi barcha xalqlar hamisha mustaqil bo'lib, qaramlik yo'q bo'lgan holda eng asosiy bo'lgan sharmanda, ya'ni qulchilikni yo'q qilish. Biz bilamizki, Amerika Qo'shma Shtatlarining tarixida ikkita juda ham qo'rqinchli jinoyat bor. Eng birinchisi bu qulchilik, ikkinchisi esa bu indeyslarga nisbatan bo'lgan genotsid. Endi ba'zida mana bir o'rtoqlarim bor. Amerikalik oq o'rtoqlarim, oq tanli ular aytadiki, ba'zida qora tanlilar jarimizga tegdi yoki o'sha qora tanlilarni munosabati yoki harakati noto'g'ri deyishgan paytda ma ularga hamisha bitta narsani eslatib qo'yaman. Agarda aynan o'sha qora tanlilar bo'lmaganda, bu yerda o'sha qulchilik natijasida ular kelib qolishmaganda, demak, dunyoda shunaqa bir musiqa yo'nalishlari bor, blues, country, spiritual degan muzikalarni yo'nalishi bo'lmasdi. Chunki aynan qora tanlilar mana shu muzikalarni, demak, yaratishgan. Aynan muzikani shu yo'nalishlarini va Amerika Qo'shma Shtatlarining Olimpiya komandasi shunaqangi bir ajoyib chempionlarga ega bo'lmas edi. Masalan, Muhammad Aliga o'xshagan. Agar Avram Linkolnni otib ketishganlariga 100 yil bo'lgan bo'lsa, o'sha paytda bu insonni mana shu yerdagi gapirgan gaplardan keyin otib ketishgan, o'ldirishgan sharmandalarcha. Bu odamning ismi Martin Luther King. Aynan shu yerda turgan Martin Luther King va xalqni oldida, butun xalqni mana shu yerda yiqqan holda ularga murojaat qilgan. Va uni murojaati nihoyatda mashhur bo'lgan. Uni murojaatining nomi I have a dream. Mana marhamat, o'qishingiz mumkin. Mana marhamat, I have a dream. Uni orzusi shunday iborat bo'lganki, dunyoda qulchilik bilan shug'ullangan insonlarning farzandlari va o'z vaqtida qul bo'lgan insonlarning farzandlari bitta aka-ukali stolida o'tirib, bir xil huquqqa ega bo'lgan holda birorta katta va global harakatlarni yaxshilikka yetaklaydigan harakatlarni amalga oshirishdan iborat edi. Luther King aynan mana shu yerda turgan va uni mana shu gaplardan keyin otib ketishgan. Men bu odamni juda ham hurmat qilaman va tarixiy nuqtai nazardan ideal insonlar bo'ladi men uchun, aynan tarix nuqtai nazaridan men bu narsani aytib o'tganman. Kimlar men uchun tarixiy insonlar eng katta hurmatga sazovori? Bu Mikhail Gorbachev, bu Nelson Mandela, bu akademik Saxarov, bu Королева Виктория va bu albatta Martin Luther King. Men hamisha Washingtonga kelaman degan paytimda niyat qilganmanki, aynan shu yerda Martin Luther King turib, mana shu yerda xalqqa qarab mana shu yerda nutq so'zlagan. Mana shu yerda to'lla odamlar bo'lgan atrof. Atrof to'lla odam bo'lgan. Marhamat, Avram Linkolnni, Amerika Qo'shma Shtatlarining 16-chi prezidentini haykalini ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Qirg'ishda prezidenti ichida eng qahramonona prezident albatta bu Jorj Vashington, lekin nima uchun Avram Linkolnga ajoyib alohida bunaqa hurmat e'tibor deganda, mana shu yerga kelsanglar, mana shu yerdagi obstanovkadan, mana shu yerdagi aura va energetikadan tushunib olishingiz mumkinki, bu inson haqiqiy buyuk bo'lgan. Hamma xalqlarni Amerika Qo'shma Shtatlarida birlashtirib. Demak, mana shu yerda bitta katta millat, amerikaliklar degan millatni yaratgan. Bilasizlar, amerikaliklar degan millatni o'zi bo'lmagan. Lekin dunyoni har davlatidan kelgan odamlar bu yerda, demak, o'z nonini topishgan, oila a'zolarini boqishgan, qolaversa katta inson bo'lib ketishgan.
İyi, assalamu aleyküm. Bana bir tane vatandaşlarımız. Kanda acayip bilesler ama 3 yıl aldım Afrika'ya bir gün baytımda. Mağlıyordum ki bu yerde anlık Uzbek vatandaşlarımız yok. Şunlaka soğanaman deyip banka kirip şunlaka akkaunt açmakçı bugün payetimde. Karsam iki tane Uzbek'e git oturttu. Kelin kelin nobatız kabuk kılarmız aktör eken siz deyişken. Afrika'da, Yaounde degen şaharda. Çünkü assalamu aleyküm. Yaşı mısınız? Hay. Hay. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. İsmi ne ma? Otabey. Otabey? Bu ma Otabey. Siz çi? Bana Otabey degen. Bana Otabey. Kadirli dostlar. Otabeylerden hiç kaçan yaman adam çıkmayan. Kanda ister. Bu yerde yaşayışlar mı? Ha? Ançıdan beri mi? Ançıdan beri mi? Üç yıllar mı? Aha. Kayırdan ister? Toşken'den. Toşken Oğuz'dan ha? Hı. Ay yakışa. Otu okuyuslar, işleyişler, yaşayışlar? Okuyumuzda böyle mekmanga gelişti biz hani aha. Yani aylanıp yürüdü. Korsat. Ha, doğru. Şimdi Washington'da korsatma sözü boymuydu. Kayırlarga abardıyız mekmanlarını. Kani etin şey? Miami'ye abardım, başka cahilere abardım. Bana şu Washington'da Oğuz'da kayırlarını korsattınız? Washington'da Oğuz'da bugün birinci gün korsatma. Muzeylere girdi. Şu... Kaysa muzeyge? Mana biz hozir do'stimizdan birga shpionlarning muzeyiga kirdik. Haliga kechirasizlar, o'sinchalar nimalar to'g'risida gaplashyapsizlar deganda shpionlar to'g'risida dedik-ku, aynan o'sha shpionlarning muzeyiga biz bordik. Dunyoda bitta yagona muzey. Qaysi muzeyga olib bordingiz mehmonlarni? Biz avvalan bora science muzeyiga kirmoqchi edik, ular sal kechib qolib kelishdi. Keyin anaqaga qaysi muzeyga kirdik? Holokost muzeyiga. Holokost muzeyiga. Juda ham to'g'ri qilsiz. Chunki Holokost bu dunyoning shunaqa bir sharmandasi bo'lganki, bu shunaqa bir qo'rqinchli narsa bo'lganki, yo'q narsani deb 5 milliondan ortiq odam o'lib ketgan, ularni qirib tashlashgan. U yerda bizga, sizga o'xshagan yosh yigitlar, qizlar, odamlar, chollar, kampirlar bo'lgan hammasini faqat millati deb, ya'ni ular yevrey bo'lganligi uchun, yahudiy bo'lganliklari uchun ularni yo'q qilib tashlashgan va Holokost muzeyida ularning ismlarini ham ko'rish mumkin. O'sha 5 milliondan ortiq bo'lgan familiyalar. Kelajakda bitta orzuim bor. Xudo xolasa shunaqa shirindan shakar farzandlar menda ham bo'lgan paytda, xudo xolasa, ularni aynan Holokost muzeyiga olib bormoqchiman. Nima uchun? Birinchi sabab, ular bilish kerak tarixiy shunaqangi qo'rqinchli bo'lgan vaziyatni, tarixda bunaqa bo'lgan. Bu narsani bilish shart. Tarixsiz kelajak yo'q. Ikkinchidan, uni sababini bilish kerak va uchinchidan, kelajakda shunaqa Holokostga o'xshagan qo'rqinchlik vabolarini, qo'rqinchli tragediyalarni qaytarilishida ular yo'l qo'ymasligi kerak va iloji bo'lsa shu narsaga bir harakat qilish kerakki, dunyoda bu narsa qaytarilmasligi kerak. To'g'rimi? Men juda ham xursandman, aynan Holokost muzeyiga yaqinlaringizni olib borganingizdan. Otabek ham bordim Holokost muzeyiga? Albatta. Ha? Havodayu? Havodayu. 7? 7? Eight. Almost eight. I thought you just five. No? He's so shy person. Yes, a shy person, yes? Okay, no problem. What do you mean? Why am I going to English? I'm going to go to Uzbek bolalar bilan gaplashgan paytda. Qanaqadir ular boshqacha, bilasizmi? Ularning dunyosi boshqacha. Xursandman. Ba'zilar aytadiki, nimaga shu boshqa davlatlarda o'zbek xalqi nimaga o'zini davlat demas? Migratsiya bu absolyutno normalniy narsa. Chunki mana hozirda amerikalik juda ham ko'p do'stlarim bor. O'zbekistondanman desam, qayer? Afg'oniston, Pokiston, Turkmaniston deydi. Qanaqa stonni aytishadi, lekin O'zbekistonni aytishmaydi. Biz ular bilan vazifamiz bu yerda o'z harakatlarimiz bilan O'zbekistonni pozitiv nuqtai nazardan ommaga ko'rsatish va tanitish. Menimcha bu narsani xudo xolisi biz birgalikda uddalaymiz. To'g'rimi? O'qiymiz, ishlaymiz va albatta san'at bo'yicha, sport bo'yicha, qolaversa nanotexnologiyalar bo'yicha O'zbekistonni albatta jahonga olib chiqamiz degan umiddaman. Kelishdingmi? Xudo xolisi. Tanishganimdan xursandman. Ishlarga omad. Salomat bo'linglar. Ko'rishganda ko'rishguncha. Rahmat. Qadrli do'stlar, mana ko'rdinglar qanaqangi chiroyli tasodifiy uchrashuvlar. Mana marhamat, Avram Linkoln to'g'risidagi bugungi mana uchrashuvimizni men nuqta qo'yishdan oldin men aytmoqchimanki, o'zimga o'zim savol. Agarda Avram Linkolnni hozirda Amerika Qo'shma Shtatlariga prezident sifatida saylab ko'rishsa, u saylovlarni yutarmikan yoki yo'qmi? Bilmadim. Menimcha u o'ta samimiy inson bo'lgan. Bunaqa hozir o'ta samimiy insonlar kerakmi yoki yo'qmi? Sizlarda shu savolga javob bormi? Va eng asosiysi, mana shu haykalni qaysi kinolarda ko'rgansizlar? Iltimos, sharhlarda mana shu kinolarni nomini qoldiringlar. Noch muzey kinosidan tashqari. Mana shu videorolik sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos laykilarni ayamagan holda dislayklar bilan adashtirmasdan albatta mana kanalimga, ya'ni Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lasizlar degan umiddaman.